Sizlar ko'psiz dunyoda, suv oqqandek daryoda. Qizlarsiz, o'g'illarsiz, chamandagi gullarsiz. Assalomu alaykum. Vatanimning chamanida ochilgan gulg'unchalar, o'g'il-qizlar, mening jajji o'quvchilarim. O'qish darsini o'rganish uchun tayyormisiz? Unday bo'lsa, darsimizni birgalikda boshlaymiz. An'anaga ko'ra darsimizni sizlarga mustaqil berilgan topshiriqlarni tekshirishdan boshlayman. Demak, sizlarga o'tgan darsda Toshkent O'zbekiston poytaxti matnini o'qish, matnni qismlariga sarlavha qo'yish vazifasi topshirilgan edi. Vazifani bajarishda qiynalmadingizmi? Bugungi mavzuyimiz bilan sizni tanishtirsam. Bugun sizlar bilan yosh shoir Muqim Qodir, uning vatanni sevishga, uning ardoqlashga undaydigan she'rlaridan biri Biz vatanning ertasi nomli she'ri bilan tanishamiz. Keling bolajonlar, she'r matnini birgalikda ifodali o'qiymiz. Quvnoq o'g'il qizlarimiz, yerdagi yulduzlarimiz, kelajakni ko'zlarimiz, biz Vatanning ertasi Temurning avlodimiz Tumaris zuriyodimiz tinchlikdir murodimiz biz vatanning ertasi O'sayapmiz erkin shod izlanib qilib ijod bilim bukilmas qanot biz vatanning ertasi El yurt shani orimiz Pok saqlash shiorimiz, yashasin diyorimiz, biz vatanning ertasi. Juda ham ajoyib she'r, bolajonlar. Bolajonlar, bu she'r kim haqida ekan? Shoir bu she'r orqali kimlarga murojaat qilibdi? Kimlar vatanimizning ertasi, ertangi kunining egalari ekan? Agar sizlar bu she'r orqali shoir bizga yosh avlodga murojaat qildi deb aytayotgan bo'lsangiz, to'g'ri topdingiz. Demak, shoir siz kabi ertamizning egalari, o'g'il-qizlari haqida mana shunday go'zal she'r yozibdi. Ana endi she'rdagi biz biroz tushunishga qiyin bo'lgan so'zlar ustida lug'at ishi o'tkazamiz. Lug'at ishi. Murod niyat Shior xalq maqsadini rejasini bayon etish. Sha'ni ori nomusi. Pok toza ozoda. Shod xursand izlanib qidirib. Mana she'r matnida uchragan ba'zi so'zlarni biz ma'nodosh so'zlarini ham topib oldik. Bunday so'zlarni topish bizni she'rni yaxshiroq mazmuniga tushunishimizga o'rgatadi. Ziyrak bolajonlar, siz yana she'rda qanday so'zlarni uchratdingiz? To'g'ri javoblarni eshitayapman. She'r matnida yana yonma-yon kelgan qofiyadosh so'zlar hamda bir ma'noni bildirgan ma'nodosh so'zlar ham bor ekan. Qaysi so'zlar ekan? Keling birgalikda o'qiymiz. Kelajagi, ertasi, avlodi, zuriyodi. Bular ham ma'nodosh, ham qofiyadosh so'zlar bo'lib she'r matnida kelibdi. She'r matnida yana vatan, el yurt, diyor, sha'ni, ori kabi so'zlar, ya'ni ma'nodosh so'zlar ham yonma-yon kelibdi. Mana matn ustida ham ishlab uni mazmunini chuqur tushunib oldik. Aziz bolajonlar, siz rasmda kimlarni ko'rayapsiz? Ha, biz ekranda vatanning ertasi bo'lgan yosh avlodni ko'rayapmiz. Mana shu vatanimiz kelajagi bo'lgan yosh avlodlar sport orqali vatanimiz madhini jahon arenalarida bayroqlarimizni ko'tarib, madhiyamizni eshittirib butun dunyoga O'zbekiston nomini, o'zbek millatini tanishtirdi desam adashmagan bo'lamiz. Italiyaning
Latina shahrida bo'lib o'tgan xalqaro badiiy gimnastika butun jahon musobaqasida mana shunday jajji sizlarning tengdoshlaringiz yurtimizga 5 ta oltin, 2 ta bronza, 5 ta kumush medallar bilan qaytishdi. Shu yilning 25 va 27 iyun kunlari bo'lib o'tgan Belarusiya mamlakatida 27 mamlakatning ichida shaxmat musobaqasidan bo'lib o'tgan jahon musobaqalarida mana shu kelajagimiz egalari g'olib bo'lib yurtimiz shani va shuhratini butun dunyoga yoyishdi. Biz mana shunday yoshlarimiz bilan faxrlanamiz. Sizning tengdoshlaringiz nafaqat sport sohasida, balki fan olimpiadalarida, qo'shiq tanlovlarida, raqs va shunga o'xshash juda ham ko'p tanlovlarda faol ishtirok etib, o'z iqtidorlarini namoyon qildilar. Mana shunday qobiliyat borligini bilaman va sizlarga, siz kabi vatanimiz kelajagi bo'lgan yoshlarga ishonaman. Endi navbatdagi topshiriqqa o'tsak. Bolajonlar, ekranda kimlarni ko'ryapsiz? Agar buyuk bobolarimizni deb aytgan bo'lsangiz, men bu fikringizga qo'shilaman. Keling birgalikda bobolarimiz ismlarini yodga olamiz. Amir Temur bobomiz, Alisher Navoiy, Bobur Mirzo, Tomaris va Jaloliddin Manguberdi bobolarimizni rasmlarini ko'ryapsiz. Bu kabi bobolarimiz juda ham ko'p. Ular bilan qancha faxrlansak ham kam. Ularni qilgan ishlari, biz avlodlarga qoldirgan adabiy merosi juda ham ko'pdir. Siz ularning nabirasisiz. Ularning qoni sizning tomirlaringizda oqmoqda. Bolajonlar, diqqat qiling. Sizlarga meni bir muhim topshirig'im bor. She'rda buyuk ajdodlarimizni qay biri haqida so'z bordi. Diqqat qilib yozilgan, bobolarimizning ismi yozilgan so'zlarni o'qing va toping. Vaqt ketdi. To'g'ri javoblarni eshitayapman. Barakalla topqir bolajonlar. Ha, albatta. Demak, biz yuqorida o'rgangan she'rimizda Amir Temur va Tomaris kabi bobolarimizning ismlari ta'kidlandi. Amir Temur bobomiz buyuk sarkarda, buyuk davlat arbobi bo'lganlar. Ular o'z yurtlarini adolatli boshqarganlar. Tomarischi, Tomaris bu jasur, dovyurak, Turon xalqining dushmanlaridan himoya qilgan jasoratli ayol bo'lgan. Sizlarga savol, nima uchun shoir aynan Amir Temur va Tomaris haqida o'z she'rida yozdi? O'ylab ko'ringchi. Ha, agar shoir o'g'il bolalarni Amir Temurdek mard, jasur farzand bo'lib yetishiga, qizlarimizni esa jasoratli bo'lib yetishiga undagan bo'lsa, ajab emas. Siz mana shunday buyuk ajdodlarning avlodlarisiz. Ana endi navbatdagi topshiriqqa o'tamiz. Bu topshiriq o'qidik birgalikda. Qani sizga qanday topshiriq berilibdi? O'quvchining sifatlari. Bolajonlar, bir o'ylab ko'ringchi. Ertamiz egalari bo'lgan siz kabi bolajonlar, o'quvchilar qanday sifatlarga ega bo'lishi kerak? O'ylayapsiz? Javoblaringizni o'z yaqinlaringizga aytayapsiz va bu javoblarni men ham eshitayapman. Mana men bugun darsga mana shunday moychechak tayyorlab keldim. Moychechakning o'rtasiga bolalar so'z yozilgan. Ana endi siz o'quvchiga xos bo'lgan sifatlarni uning har bir donachalariga yozib chiqishingiz kerak bo'ladi. Va men sizga namuna sifatida mana bu yerga yozilgan quyidagi so'zlarni ko'rsatmoqchiman. Bolalar, qanday bo'lish kerak? Bilimli, aql,
va jasur bo'lish kerak. Qani qolgan gul yaproqchalaridagi so'zlarni o'zingiz bir toping-chi. Yana qanday sifatlar bor o'quvchining? Ha, barakalla. Bu topshiriqni hozir o'qish daftaringizni ochib, bugungi sanani daftaringizga qo'yib, mana shu moychechak gulini chizib va u yerga o'quvchi sifatlarni yozib chiqing. Yozayotganingizda ruchka ushlash qoidalari, husnixat qoidalari, o'tirish qoidalariga rioya qiling. Ana endi sizlar bilan navbatdagi topshiriqqa o'tamiz. Qani, qanday topshiriq berilgan ekan? Bizlarga davom ettiring o'yini berilibdi. Nimani davom ettiramiz? Qani, birgalikda ko'ramiz. O'qiymiz. Birinchisi, vataning tinch, sen bolajonlar. Bular nimalar? Ha, bular insonlarni yaxshilikka, insoniy fazilatlarda tarbiyalash uchun xizmat qiladigan biz bilgan o'sha maqollar ekan. Demak, sizlarga ekranda maqollar beriladi. Siz esa uni davom ettirasiz va o'z ota-onangizga va yaqinlaringizga javoblarni aytasiz. Va biz uni ekranda tekshiramiz. Qani bo'lmasa vaqt ketdi. Birinchi maqol bilan o'qiyman. Siz esa davom ettirasiz. Birinchi maqol. Vataning tinch, sen barakalla. To'g'ri javoblarni eshitayapman. Endi uni ekran bilan solishtiramiz. Sizda ham shunday javoblar bormi? Barakalla, zirak, topqir o'quvchilarim. Ana endi ikkinchi maqol bilan tanishamiz. Bulbul chamanni sevar, odam nima dedingiz? Ha, qani javoblaringizni solishtirib ko'ringchi. Vatanni. Navbatdagisiga o'tamizmi? Sizlarga yoqyaptimi bu o'yin? Keling. Uchinchi maqol. Vatanga falokat, o'zingga davom ettiringchi. Barakalla, to'g'ri javoblarni eshitayapman. Yaqinlaringiz ham sizni tekshirib turibdi. Agar ekrandagi so'zlar bilan siz aytayotgan so'zlar bir-biriga mos kelsa, iltimos, aziz ota-onalar, farzandingizni ijobiy so'zlar bilan rag'batlantirib qo'ying. Sizda ham shunday so'zmidi? Navbatdagisiga qaraymiz. O'zga yurtda shoh bo'lguncha o'z yurtingda nima dedingiz? Qani endi ekran bilan solishtiramiz. Gado bo'l. Bolajonlar, siz mana shu hozir davom ettirgan maqollaringiz nima haqida edi? Juda ham to'g'ri. Bizning vatanimiz O'zbekiston haqida. Uni sevish, ardoqlash, u bilan faxrlanish, kerak bo'lsa unga fidoilik ko'rsatishga undovchi maqollar edi. Zero insonga vatandan ortiq, vatandan suyukli joy yo'qdir. Mana bu yerdagi o'zga yurtda shoh bo'lguncha o'z yurtingda gado bo'l degan maqol meni eng sevimli maqolim. Chunki inson o'zga yurtda shoh bo'lgandan ko'ra o'z yurtida gado bo'lgan yaxshi. Alisher Navoiy bobomiz vatanni sevish haqida yozgan she'rlarida ham bulbulga o'z makoni, tikonzori oltin qafasdan afzalroq ekanini ta'kidlaganlar. Darsimiz sizlarga yoqyaptimi? Bugungi darsda nimalarni o'rgandik? Nimalar haqida suhbatlashdik? Ana endi sizlar bilan navbatdagi topshiriq. Bu mustaqil topshiriq. Darslikning 8-betida berilgan biz bugun o'rgangan Biz vatanning ertasi nomli she'rni ifodali o'qish topshirildi. Siz bu she'rni uyda o'zingiz mustaqil ravishda ifodali o'qing va o'rganing. Darsimiz ham o'z nihoyasiga yetmoqda. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr bolajonlar.
Assalomu alaykum, mening jajji o'quvchilarim. Matematika darsini o'rganish uchun ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib oldingizmi? Unday bo'lsa, darsimizni boshladik. Darsimizni an'anaga ko'ra sizlarga mustaqil berilgan topshiriqlarni tekshirishdan boshlaymiz. Darslikning 9-betida berilgan 6 va 7 misollarni sizlar bilan birgalikda tekshiramiz. Qani daftarlaringizni ochib, ekran bilan bir solishtiringchi. 6 misol. Har qaysi berilgan sonlardan oldin va keyin kelgan sonlarni yozing. Demak, sizga 29, 60 va 99 sonlari berilgan. Siz bu sonlardan bitta oldingi va bitta keyingi sonlarni yozishingiz kerak bo'ladi. Sizlarda ham shu javoblar bormi? Unday bo'lsa, 7 misolga diqqatingizni qarating. Demak, 7 misolda birliklar va o'nliklar ayirishga, ikki xonali sonlar va bir xonali sonlarni qo'shishga doir misollar berilgan ekan. Sizlarda ham xuddi shunday javoblar borligiga ishonaman. Ana endi sizlar bilan navbatdagi topshiriqqa o'tamiz. Aziz bolajonlar, keling, hozir diqqatimizni bir yerga jamlab, siz bilan ajoyib hisob o'yinini o'ynaymiz. Ekranda nimalarni ko'rayapsiz? Siz ko'rayotgan bu rezavor meva va sabzavotlar oddiy emas. Diqqat qilingchi. Qani ularda qanday raqamlar yashiringan ekan? Hech o'ylab ko'rdingizmi? Ularning o'rtasida mana bunday qo'shish va ayirishga doir belgilar bor ekan. Qani? Mana shunday yig'indiga ega bo'lgan qanday sonlar 40 soniga teng bo'ladi? O'ylayapsiz, menga to'g'ri javoblar eshitilayapti. 30 va 10 sonlari dedingiz. 25 va 15 sonlari va bunday yig'indilarni cheksiz topish mumkin. Agar bularni biri 20 bo'lsa-chi? O'ylab ko'ring. 20 soniga qanday sonni qo'shganimizda yig'indi 40 ga teng? Barakalla topqir bolajonlar. Menga to'g'ri javoblar eshitilayapti. 20 degan bo'lsangiz, tekshirib ko'ramiz. Demak, 20 va 20 sonining yig'indisi 40 soniga teng ekan. Mana biz qulupnay va pomidorga yashiringan sonlarni bilib oldik. Endi navbatdagi qatorga o'tamiz. Navbatdagi qatorda nimalarni ko'ryapsiz? Mandarin va qulupnayni. Ularga qanday sonlar yashiringan? Ha, zirak bolajonlar, siz qulupnayda 20 son borligini aytayapsiz. Juda ham to'g'ri. Agar qulupnayda 20 soni bo'lsa, ularning yig'indisi 35 ga teng bo'lsa, mandarin mevasi ortiga yashiringan son necha ekan? Juda ham to'g'ri. Sizda agar mana shunday javoblar bor bo'lsa, siz to'g'ri yechdingiz. Buni qanday topdingiz? Yig'indidan ma'lum qo'shiluvchini ayirib topdingiz. Ana endi buni tekshiramiz. Demak, mandarin ortidagi son 15 soniga, qulupnay esa 20 soniga teng bo'lsa, ularning yig'indisi 35 ga teng. Ana endi sizlarga 3-chi qatordagi pomidor va mandarinni hisoblashni mustaqil ravishda sizga topshirmoqchiman. Qani, bir mantiqani o'ylab ko'ringchi. Ular ortiga yashiringan sonlar nechiga teng ekan? Demak, bu sonlarni ayirganimizda qanday sonlar hosil bo'lar ekan? O'ylab ko'rdingizmi? Unday bo'lsa, sizni javoblaringiz bilan ekrandagi javoblarni solishtiramiz. Siz yuqorida pomidor ortiga yashiringan sonni 20 ekanligini va mandarin ortidagi son 15 ga teng ekanligini topdingiz. Endi ularni nima qilamiz? Juda ham to'g'ri, ularni ayiramiz. Nechiga teng?
Topdingizmi? Agar siz bu 5 soni deb aytgan bo'lsangiz, to'g'ri topdingiz. Siz zukko va topqir bolajonlarsiz. Ana endi aziz bolajonlar, sizlar bilan bugungi mavzuyimizni birgalikda o'rganamiz. Diqqat qiling. Bugun sizlar bilan qo'shishni tekshirish mavzusini o'rganamiz. Bu mavzuni o'rganish uchun bizga 1-sinfdagi bilimlar kerak bo'ladi. Qani siz ekranda nimalarni ko'ryapsiz? Barchamiz sevib iste'mol qiladigan olmalar turibdi. Juda ham vitaminlarga boy. Olmani yoqtirmaydigan bolalar bo'lmasa kerak. Olmalar nimalarda turibdi? Savatlarda. Bu savatdagi olmalar soni nechaga teng? Uni 48 ga teng ekanligini ko'ryapsiz. Endi mana bu yerda ham yana nechta olma turganini ko'rdingiz? 2 ta olma. Savatdagi olmalar va mana bu yerdagi 2 ta olmalar ustida qanday amal bajarilyapti? Qo'shish amali. Demak, savatdagi 48 ta olmaga 2 ta olmani qo'shdik. Natija 50 ga teng. Lekin men bu misolni to'g'ri yoki noto'g'riligiga ishonmayapman. Keling, unday bo'lsa, buni birgalikda tekshiramiz. Buni tekshirish uchun yig'indidan qo'shiluvchilarni birini ayirganimizda ikkinchi qo'shiluvchi hosil bo'lsa, biz misolni to'g'ri yechgan bo'lamiz. Qani? Ko'ringchi? Demak, tekshirish uchun yig'indidan, ya'ni 50 ta olmadan mana bu yerdagi 2 ta olmani ayirganimizda mana bu savatdagi 48 ta olma kelib chiqqanini ko'rdik. Demak, bu misolni to'g'ri bajaribmiz. Mana shu qo'shni tekshirishga doir qoidani birgalikda yod olamiz. Yodda tuting. Qo'shiluvchi birgalikda yig'indini hosil qiladi. Buni biz 48 va 2 sonlarini yig'indisi orqali ham ko'rdik. Ana endi uni tekshirish uchun esa yig'indidan qo'shiluvchilarni istalgani ayrilganda keyingi qo'shiluvchi hosil bo'lsa, siz misolni to'g'ri yechgan bo'lasiz. Bolajonlar, bu qoidalarni yodda tuting. Darslikda berilgan ikkinchi misol, ya'ni bu misolda biz berilgan misollarni hisoblab, uni tekshirish usulidan foydalanib, to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini aniqlar ekanmiz. Diqqat qiling bolajonlar, bizga qanday misollar berilgan? Birlik va o'nliklardan iborat 2 xonali sonlar ustida qo'shish amallarini bajarar ekanmiz va natijani namunaga ko'ra tekshirar ekanmiz. Tekshirish qoidasini siz yuqorida o'rgandingiz. Unday bo'lsa, birinchi misolni birgalikda ishlaymiz. 34 va 12 sonlarni yig'indisini hisoblaymiz. Yaxshilab hisoblang. Hisoblashni barakalla. Birliklardan boshlaymiz. 4 birlik va 2 birlik 6 birlikka teng. 3 o'nlik va 1 o'nlik 4 o'nlikka teng. Natija 46. Sizda ham shundaymi? Barakalla. Ana endi biz hozir shu misolni to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini bugungi o'tgan misolimizdagi qoida asosida tekshiramiz. Tekshirish. Demak, 46 sonidan, ya'ni yig'indidan istalgan qo'shiluvchilarni birini ayirish orqali tekshiramiz. Men ikkinchi qo'shiluvchi, ya'ni 12 ni ayirdim. Va natijada birinchi qo'shiluvchi kelib chiqdi. Demak, men misolni to'g'ri ishlanman. Sizda ham shundaymi? Barakal, agar siz mavzuni yaxshi o'zlashtirgan bo'lsangiz, qolgan misollarni mustaqil ravishda yechib ko'ring. Yoningizda turgan yaqinlaringiz sizlarni javoblaringizni tekshirib, agar ular to'g'ri bo'lsa, sizlarga ijobiy fikrlar bildirishadi. Darslikdagi 3-chi masala. Daftaringizga yozishga ulgurayapsizmi? 3-chi masalaning A bandi. Issiqxonada 60 ta oq atirgul va 40 ta qizil atirgul ochilgan edi. Issiqxonada hammasi bo'lib nechta atirgul ochilgan?
Masala nima haqida ekan? Atirgul haqida ekan. Atirgul haqida nimalar deyilibdi? Bilasiz-a, uni juda ham ko'p turlari bor. Demak, bu yerda atirgullarning oq va qizil ranglari haqida fikr yuritilibdi. Oq atirgullar nechta ekan? 60 ta. Qizil atirgullarchi? 40 ta. Mana bu berilgan qiymatlari biz uchun ma'lum. Ana endi nimalar noma'lum? Fikrimizni savolga qaratamiz. Demak, issiqxonada hammasi bo'lib nechta atirgul ochilgani noma'lum. Masala nechta yechimga ega? Masala bitta yechimga ega, chunki unda bitta so'roq belgisi qo'yilgan. Masalani qanday yechamiz? Agar siz 60 va 40 sonlarni qo'shib topamiz deb aytgan bo'lsangiz, men bu fikringizga qo'shilaman. Nima uchun ularni qo'shib topamiz? Hammasi so'zi borligi uchun qo'shib topamiz. Masala matnidan eng kerakli so'zlardan foydalanib, masala matnini qisqa va lo'nda tuzib olamiz. Ekranda nimani ko'ryapsiz? Qizil atirgulni va uni yuqorisida oq atirgulni tasvirlanganini ko'ryapsiz. Ular haqida nima deyilibdi? Demak, shu atirguldan 40 ta ekanligi, oq atirguldan 60 ta atirgul borligi ta'kidlanibdi. Tasavvur qilishingiz uchun qisqa shartini mana shunday tarzda tuzdik. Nimani topishimiz kerak edi? Demak, jami atirgullar sonini. Boya yuqorida aytib o'tganimdek, qizil va oq atirgullarni bir-biriga qo'shib topamiz va bu 100 soniga teng. Demak, javob issiqxonada hammasi bo'lib 100 ta atirgul ochilgan ekan. Ana endi shu 3-chi masalaning B bandiga o'tamiz. Issiqxonada 100 ta atirgul ochilgan edi. Xaridor kelib 60 ta atirgulni olib ketdi. Nechta atirgul qoldi? Bu masala zirak bolajonlar, darrov payqadingiz-a, shunga teskari masala ekan. Demak, 100 ta atirguldan 60 ta atirgulni ayirganimizda issiqxonada 40 ta atirgul qolgani ma'lum bo'ldi. Mana ekranda mana shu atirgullarni ko'rayapsiz. Ekranda nimani ko'rayapsiz? Jadvalni. Qanday jadval berilgan? Qo'shiluvchi zirak bolajonlar, siz bu yerda yozilgan so'zlar orqali bularni qo'shning hadlari, ya'ni qo'shishga doir misollar ekanligini angladingizmi? Ha. Hozir mana shu jadvalni birgalikda hisoblaymiz. 60 sonimiz 6 o'nlik, 40 sonimiz 4 o'nlikka teng. 6 o'nlik va 4 o'nlik 10 o'nlikni tashkil qiladi. 10 o'nlik esa marhamat ekranda, demak, 100 soniga teng ekanligini ko'ryapsiz. 32 va 8 sonlarning yig'indisi esa 40 soniga, 24 va 13 sonlarining yig'indisi esa 37 soniga teng. Topqir bolajonlar, qolgan misollarni ham xuddi shu tarzda yechingchi va daftaringizga yozib boring. Navbatni keyingi topshiriqqa qaratamiz. Masalada nimalarni ko'ryapsiz? Chelaklarda turgan sabzilarni ko'ryapsiz. Demak, bundan kelib chiqadiki, 5-chi masalada biz rasmlar orqali masalalar tuzar ekanmiz. Chelaklardagi massasi necha kilogramga teng bo'lgan sabzilarni ko'rib turibsiz? Ha, qani birgalikda aytamiz. Birinchi chelakda massasi 10 kilogramga teng bo'lgan sabzi bor. Ikkinchi chelakda esa massasi 8 kilogramga teng bo'lgan sabzi bor. Nimani topamiz? Bu belgi qanday ma'noni bildiradi? Hammasi ma'nosini bildiradi. Hammasini topish uchun 10 soni va 8 sonlarning yig'indisini hisoblaymiz. 10 va 8 sonlarning yig'indisi
To'g'ri javoblarni eshityapman. 18 soniga teng. Qani endi tekshirib ko'ramiz. Demak, chelaklarda massasi 18 kg teng bo'lgan sabzilar tasvirlangan ekan. Ana endi masalamizni nariga qismiga o'tamiz. Buni topish uchun keling birgalikda aytamiz. Yig'indidan ma'lum qo'shiluvchini ayiramiz. Va natijada ikkinchi noma'lum qo'shiluvchi kelib chiqadi. Siz aytgan javoblar bilan ekranni solishtiramiz. Demak, 70 kg'dan 40 kg massani ayirganimizda 30 kg'lik massa kelib chiqadi. Demak, ikkinchi asal bochkasida massasi 30 kg'ga teng bo'lgan asal bor ekan. Darslikning 10-betida berilgan 6 va 7 misollar sizlarga mustaqil topshiriq sifatida berilibdi. 6 misol. 60 bilan 40, 50 bilan 30, 40 bilan 20 ning yig'indisini va shu sonlarning ayirmasini toping. Siz bu misolni qiynalmay topishingizga ishonaman. 7 misol ham biz siz bilan bir necha kundan beri ishlayotgan ikki xonali sonlar ustida qo'shish va ayirish amallariga doir misollar ekan. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling. Xayr bolajonlar. Здравствуйте, дорогие ребята! Мы начинаем урок русского языка во 2 классе. Давайте проверим домашнюю работу. Вы выучили новые слова? Проработали диалог знакомства? А что такое диалог? Диалог – это когда разговаривают друг с другом. Давайте посмотрим, как проработали, ребятки, этот диалог знакомства. Здравствуй. Здравствуй. Как тебя зовут? Меня зовут Фердаус. А тебя как зовут? Меня зовут Амина. Какая у тебя фамилия? Моя фамилия Фахридинова. А у тебя какая фамилия? Моя фамилия Фахридинова. Ты ученик? Да, я ученик. А ты ученица? Да, я ученица. Мы ученики! Это наша учительница. Ученица сидит, она пишет. Ученик стоит, он читает. До свидания! Посмотрим, как вы выучили слова. Посмотрите, мы здесь видим девочку. И вопрос, это ученик? Нет. Это ученица. Ученица, мы задаем вопрос девочке. Она пишет? Да, она пишет. У йоз япты ма? Ха, у йоз япты. Обратите внимание, девочке мы обращаемся она. Следующий рисунок. Мы видим мальчика.
это ученик? Да, это ученик. Ученик, мы говорим мальчику, который учится в школе. Он пишет? Нет, он отвечает. У яз яптама, йок у джавобер япта. Обратите внимание, мальчику мы обратились он. Посмотрите хорошенько рисунок. Это учительница, ученики и, конечно же, класс. А что идет в классе? Идет урок. Давайте попробуем ответить на вопросы. Это ученики? Да, это ученики. Ученики мы говорим во множественном числе, когда много детей. А это учительница? Это учительница? Да, это учительница. Ученики сидят на уроке? Они сидят на уроке? Да, они сидят на уроке. Ученики слушают учительницу. Укучилар тинглеятты уктучина. Тинглеятты слушают. Вы дома должны были прочитать букву А и У. Давайте вместе прочитаем. Ау, ау, ау. Когда мы говорим эти слова? Когда мы потерялись в лесу, и мы хотим кого-то услышать, и кричим ау, ау. Уа, уа, уа. Так плачет младенец. А теперь давайте напишем эти слова. Молодцы. А теперь продолжим наш урок. И у нас новая тема. Наш класс. Что мы видим? Мы видим класс. Большой, красивый, просторный и уютный класс, по которому мы очень скучаем. Давайте я вам расскажу стихотворение про класс. Наш класс. Наш класс. Класс. Что в классе есть у нас? Ну-ка, посмотрите, что в классе есть у нас. Это стул, а это стол. Это парта, это пол. Вот окно, на нем цветок. Вот доска, на ней мелок. Это шкаф, а это дверь. Повтори-ка ты теперь. А теперь давайте каждый предмет мы повторим. Посмотрите внимательно. Это стол, правильно? На узбекском языке тоже стол. Это что? Это стол. Бу-нема, бу-стол. Смотрим следующий рисунок. Мы видим сейчас стул, а на узбекском языке как? Правильно, тоже стул. Где стул? Вот стул. Каерда стул. Мана стул. Что мы сейчас видим? Парта. На узбекском языке тоже парта. Это что? Это парта. Это парта? Да, это парта. Ха, бу, парта. Посмотрите внимательно. Теперь мы видим доску. Это что? Это доска. На узбекском языке мы тоже говорим доска. Сейчас
сейчас мы видим дверь. Ищик, дверь. Какой мы должны задать вопрос? А это что? Это дверь. Бу нема, бу ищик. Вы успеваете за мной повторять? Хорошо. Мы сейчас видим шкаф. Китоп джавана. Это что? Бу нема. Это шкаф. Джавон – шкаф. Мы видим девочку, которая пишет. Как же мы зададим ей вопрос? Это кто? Это Оля. Одушевленным мы задаем вопрос «Кто?». Что делает Оля? Оля пишет. Нама кляпте Оля. Оля ёзяпте. Пишет ёзяпте. А это кто? Бу ким? Это Анвар. Бу Анвар. Анвар что делает? Анвар намаклепте. Анвар читает. Анвар укаяпте. Читает укаяпте. А здесь у нас вышла раскраска. Но она у нас не простая, а умная раскраска. Вы любите рисовать? Урок рисования вам нравится? Давайте попробуем раскрасить класс. Это что? Что же это? Это шкаф. Вот мы раскрасили шкаф. Это что? Это? Молодцы! Вы правильно угадали. Это доска. Вот раскрасилась доска. Это что? Вам это знакомое слово. Это стул. Мы раскрасили стулья. Мы видим тоже знакомое слово. Знакомый предмет. Как мы его должны назвать? Парта. Вот у нас раскрасились парты. Мы видим здесь дверь. Это что? Дверь. И опять мы правильно ответили, у нас раскрасились стены. Здесь мы видим, это что? Это стол. На узбекском тоже стол. И последний у нас рисунок. Конечно же, наш любимый светлый класс. Это что? Это класс. Вы тоже попробуйте нарисовать класс с мебелью. Я буду загадывать загадки про школьные принадлежности, а вы отгадываете и заодно проверяете, как вы подготовились к школе. Ну что, вы готовы? Ой, чего-то не хватает в нашем классе. По черному белым пишут то и дело, по труд тряпицей чиста страница. Школьная доска. Стоит чудесная скамья, на ней уселись ты да я. Скамья ведет обоих нас из года в год, из класса в класс. Парта. В снежном поле по дороге мчится конь мой одноногий и на много-много лет оставляет синий след. Авторучка. Если ты его отточишь, нарисуешь все, что хочешь. Солнце, море, горы, пляж. Что же это? Карандаш. На ноге стоит одной, крутит, вертит головой, нам показывает страны, реки, горы, океаны. Глобус. Ты беседуй чаще с ней, станешь вчетверо умней.
книга. Я люблю прямоту и сама прямая. Сделать ровную черту всем я помогаю. Линейка. То я в клетку, то в линейку, написать по ним сумейка. Тетрадь. У карандаша простого есть помощница одна. Если сделает ошибку, вмиг сотрет ее она. Резинка. Жмутся в бузеньком домишке разноцветные детишки. Только выпустишь на волю, где была пустота, там, глядишь, красота. Цветные карандаши. В узкой маленькой коробке ты найдешь карандаши, ручки, перья, скрепки, кнопки, что угодно для души. Пенал. По десятку на шесточки сели умные кружочки и считают громко вслух, только слышно стук да стук. Счеты. Свою косичку без опаски она обмакивает в краски. Потом окрашенной косичкой в альбоме вводит по страничке. Кисточка. А теперь разберем следующую картину. Мы здесь видим дверь и детей. Детям, как мы зададим вопрос? Правильно, это кто? Это кто? А двери, как мы зададим вопрос? Это что? Правильно. Здесь у нас местоимение «они» и «она». «Они» мы можем сказать «дети», «они». Вот, и «а дверь» – «она». Запомните это. И запишите домашнюю работу. Выучите новые слова на странице 10 и 11. Я думаю, вам легко будет запомнить эти слова, потому что на узбекском языке они тоже часто встречаются. До свидания! До встречи на следующем уроке!